Xo'p, mana bu Bestni blok shesternasi. Bu yerda birinchi скорость, ikkinchi скорость, o'rtalik mufta. Asosan ikkinchi скорость ko'p ketib qoladi. Shunga Sparkka sinxronni qo'ysanglar bo'ladi degan gap chiqdi. Bizdan ham klientlar shuni so'rashdi. Spark sinxronni qo'ysa bo'lar ekan, qo'yib beringlar deyishdi. Hozir biza ko'rsatib beramiz, to'g'ri tushmasligiga. Xo'p, bu Bestni ikkinchi скорость shesternasi. 2015 dan keyin tepalik bo'lgan Bestni korobkasida ikkinchi скорость shesternasini farqi mana bu yerda shesternani tishi almashadiganlik bo'ladi. Mana bu sinxron. Hozir mana shu sinxron mana shu yerda ishlamayapti. Bu buniki. Xo'p. Mana bu Sparkka birlik, 1,5 deyarli bir xil bo'ladi. Bu mana birlikniki. Ham ikkinchisi 1,5niki. Ichida qog'oz накладка li bo'ladi. Mana Sparknikini qo'ysa bo'ladi deyishgan odamlarga mana mutlaqo ilojisi yo'q. Ichida sho'lpillab qoladi. Xo'p, bu ham xuddi shu. Ichida o'ynab qoladi. O'shaning uchun faqat bunaqa variantda o'ziniki qo'yiladi. Bu o'ziniki. Shuni yangisini qo'yilsa, qirsillashi vaqtincha emas, to'xtaydi. O'zi asli muammo shesternada bo'lib chiqqan. 2015-yilgacha bo'lgan Matiz Bestida mana shu shesternani mana shu ustki tishi almashadi. Almashtirsa bo'ladi. Ha, mana 15 dan keyingi mashinalarda bu tishi chiqmaydi. Заводской quyma bo'ladi. Xuddi shunaqa mana bu mana 2015 gacha bo'lgan mana shesternalarda ko'rayotgan bo'lsanglar, mana bu ichida shesternani tishi chiqadi, presslab tiqilgan quyma shunaqa. Muammo mana shu narsani almashtirsa ham sinxronli problema yo'qoladi, ko'proq yuradi, lekin bunikini almashtirib bo'lmagani uchun tuzatish varianti yo yangi qo'yib problema yo'qotiladi yoki bozordan qidirib topib mana shu tishi almashadiganli shesterni topib qo'yib, yaxshi sinxron bilan qo'yilsa bo'ldi, shu ancha vaqtgacha xizmat qiladi. Shunaqa, farqi shunda faqat.